Assalomu alaykum, aziz do'stlar, yurtdoshlar. Mana hozir Xonobod qishlog'iga stol beryapmiz. Xudo xohlasa, bular arendatorlar, arendachilarga hozir, Xudo xohlasa, stollarimizni jo'natamiz, hozir ketishadi. Bitta 84 ta, 84 заказ qilganlar, и partasi taxlanadigan. Hop, biz stollar lola gulli fasonda, 18,5 труба, порошковый краска, disklari российский, yangi disklar, hammasi, мочалка lari yaxshi, и. Hozirgi kunda 100 mingdan qilib beryapmiz donaga. Stollar 100 ta olsa ham, 100 ta olsa ham 100 mingdan qilib beryapmiz. Hozir partasiga ko'radigan bo'lsak, partasini, taxlanadigan parta 1,5 metr, 75 eni, 1,5 metr. Hop. Bular shunday tortasiz va shunday qilasiz, oson va juda qulay, transportlarga qil ketmaydi. Hamma joyi baquvvat. Yig'ishtirishda ham buni bosasiz pastga, bo'ldi, yig'ishtiriladi. Buni bosasiz, bo'ldi, yig'ishtiriladi. Где-то bir 10 son joyda egallar ekanda, bitta parta 10 son egallaydi. Bu ham порошковый краска, profillari 1,2lik, порошковый краска qilingan. 2,5ga 2,5 profillar bo'lgan. Mexanizmlari. Hop, paneliga kelsak, paneli birlik, katta panel. Laklangan u tomoni, полный laklab berganmiz. Agar kimga xohlovchilar bo'lsa, 1,2 panel ham qilib. Manzilimiz Namangan viloyati, Pop tumani, G'urumsaroy, Patir bozorida. Mana bu tomonga qarab Namanganga ketishadi, bu tomonga Toshkentga ketishadi. Hozir yana boshqa stol ustullar ham quryapmiz. Xudo xohlasa, ularni hammasini telefon nomerlarimiz 91 680 8 8 77 ga bemalol aloqaga chiqa. Telegram kanallarimiz bor, Instagram, WhatsApp, hammasi bor. Bemalol aloqaga chiqa.